Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Sizlar bilan YouTube'dagi Islom Gulshani TV kanalining boshlovchisi Kamina Jasurbek Jabbarov. Azizlarim, Samarqand viloyati Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahrining Fozil Yo'ldosh ko'chasida joylashgan Nalogiya inspeksiyasi oldida joylashgan eski vinzavodning joyida joylashgan Mirjalol Trans Avtoshoh bekatining joyidan ko'p qavatli turar joy, ya'ni dom qurilmoqda. Aytilishicha 9 qavatli dom qurilmoqda. Bu domning qurib bitkazilishi muddati 5-6 yilgacha etib belgilangan. Hali qurib bitkazilmagan domda 2-3 qavatlargacha o'sha odamlar pullarini to'lab egallab olishdi. Ushbu qurilayotgan dom 9 qavatli bo'lib, tagida podval ham, avtoturargohi ham joylashgan. Menimcha zamonaviy domlardan. Mana ish jarayoni jadal ketmoqda. Qurilish ishlari. İkinci, üçüncü kavatlarını uca egeleb alışkan adamlar pul tölep aldığından bu cay aldığın eski Mirjalol Trans Avtoshoh bekatiydi. Kim kuruyaptı, devlet mi ya ki bronta tadbirkar mı? Onusunu min ama anıq bilmeyemem doğrusunu etsem. Bunaqa quruluş proyektları doğrudan doğru tuman hakimiyeti tomonidan tender asosida nimaga qo'yilishi ham mumkin. Tenderga qaysidir pulu bor tadbirkor yoki biznesmen yutib olsa tenderda o'sha kishi qurishi ham mumkin, qurib sotishi ham mumkin odamlarga keyin. Kim qurayotganligi haqida aniq ma'lumotga ega emasman. Şu Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahrining Fozil Yo'ldosh ko'chasida joylashgan eski Mirjalol Trans Avtoshoh bekatini joyidan qurilyapti 9 qavatli dom. 2-3 qavatlargacha uje sotib bo'lingan, 4-chi qavatigacha daryo qurib bitkazilmagan domdi. Joyi sotilgan uje. 4-chi qavatgacha. Korobka shaklida quriladi. O'sha sotiladigan kvartiralar esa ichida perigorodkalar bo'lmaydi, ya'ni perigorodka devorlar bo'lmaydi. Uni sotib olgan o'sha xaridor o'zini xohlaganidek, xohishidek qurib olaveradi o'ziga moslashtirib. 1 metr kvadrati adashmasam 4,5 million deb baholanib sotilyapti. 4,5 million 1 metr kvadrat. Şu bizlarda yangiliklardan şu. Agar video yoqsa videoga bittadan like bosib, kommentariya qoldiramiz albatta. Qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat.